Assalomu alaykum hammaga bolalar, qalaysizlar, tuzukmisizlar, sog'liginglar joyidami? Charchamasdan, zerikmasdan kayfiyatinglar qanaqa? Bardam baquvvatmi? Sog' salomat yuribsizlarmi bolalar? Bugun 8 million balansli Brexpet Bookmaker'da Indian poker o'yinidan ko'tarishga harakat qilib ko'ramiz. Videoni oxirigacha ko'rishdi maslahat va tavsiya qilgan bo'laydim. Videoga like va kanalga podpiska bo'lish albatta esingizdan chiqmasin. Jigarlar, Brexpet kontorasi kimda yo'q va kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, video kommentariyasidagi dasturlar degan Telegram kanalimizdan eng so'nggi va yangilangan versiyalarni yuklasanglar bo'ladi. Xo'p, boshlanishiga 10 ming so'mdan boshlab ko'ramiz. Keyin stavkani ko'taramiz bolalar. Ozgina boshlanishiga 10 mingdan stavka qilib ko'raman, chunki boshida bermasa kerak 50 bilan 75 koeffitsientni. O'shaning uchun boshlanishiga 10 mingdan keyin stavkani sekin-sekin ko'tarib boraveramiz. Xo'p, qani birinchi g'alabamiz nechi koeffitsient bo'lar ekan, birinchi yutug'imiz. Bir koeffitsient yana. Hozircha hech qanaqa yutuq bergani yo'q, faqat shu bir koeffitsient beryapti. Yana bir koeffitsient. Yana bir koeffitsient. Yaxshi, birinchi yutug'imiz mana 5 koeffitsient bo'ldi. Stavkani ko'tarib ko'ramiz. 50 mingdan stavka qilib ko'ramiz. Xo'p. 2 ta 4. 5 koeffitsient. Bir koeffitsient. Xo'p. Yana bir koeffitsient. Bir koeffitsient. 5 koeffitsient. Xo'p. 6 milliongacha shu 50 mingdanmi, 5 milliongacha ham bosib ko'raman 50 mingdan. Keyin stavkani ko'tarib ko'raman. 5 koeffitsient. Yana 5 koeffitsient. Xo'p. 2 ta 8. Yaxshi, 10 koeffitsient. Birinchi 10 koeffitsient yutdik, normalniy. 2 ta 6. 2 ta 2. Yaxshi, 10 koeffitsient yana. Yaxshi, voy. Choqqilladi-yu mana 50 koeffitsient. Gap yo'q bolalar, gap bo'lishi mumkin emas. Osongina berib yubordi, uzoqqa bormadi. O'zi 100 mingdan stavka qilsam ham bo'lar ekan. Chunki mana ko'ryapsizlar o'zlaringiz. Osongina 50 koeffitsiyentni berib yubordi. Gap bo'lishi mumkin emas. Bolalar, oralaringizda bonusga qiziqadiganlar uchun yoki bonus olmoqchi bo'lib yurganlar uchun ekranlaringiz pastki qismida ko'rinib turgan Lord 73 promokodidan любой bitta bookmakerdan, ya'ni Brexbet, Linebet, Mailbet, Bitwinner, 3/8 Stars, Mostbet, Birwin, Winwin, Dbet, Xparbet bo'ldi. Xohlaganlaringizdan Lord 73 promokodi bilan ro'yxatdan o'tib, birinchi depozitlaringiz uchun $500 dan $1800 bonus, undan boshqa haftaning har 3 kunida har bir qilingan depozit uchun 50% cashback beradi bo'ldi. Bu faqat ekranlaringiz pastki qismida ko'rinib turgan Lord 73 promokodidan любой bitta bookmakerdan ro'yxatdan o'tganlar uchun. Mana shu 50 mingni o'zdan davom etaveraman bolalar, stavkani tushirib o'tirmayman. Shu 50 mingni o'zdan davom etaveraman. Mojid 75 ga ham berib yuborishim mumkin. O'shaning uchun shu 50 mingdan ketaveraman. Keyin stavkani ko'taraman 100 ming so'mga. Uncha jamlaqa katta foyda bo'lgani yo'q. O'shaning uchun dalcha o'ynab ko'ramiz. 100 mingdan ketib ko'ramizmi? Bitta bo'lsa ham ketdi, 100 mingdan ketib ko'ramiz. Mayli. 100 mingga bitta 75 ga ham berib yuborsa lekin vashida cho'qqillasdi bolalar. Nasib qilgan bo'lsa yutamiz.
5 kayfsen. 2 o'yin. 5 kayfsen. Может yana bitta 50 kayfsen beraverar, 75 kayfsen bermasdan turib. Endi bu yog'i omadga bog'liq bo'ldi. Omadimiz kelsa yutamiz, bo'lmasa yo'q. Yaxshi o'yin kayfsen. 5 kayfsen. Yaxshi, yana o'yin kayfsen. Balans почти 10 million bo'luvdi. 2 ta olti. Besh kayfsen. Yana 5 kayfsen. Yana 5 kayfsen. Yaxshi beryapti, lekin 5 kayfsentlar normalni berib tashlab o'tdi. Yana 5 kayfsen. Voy. Yana 50 kayfsen. Gap bo'lishi mumkin emas. Mana ikkinchi marta ham molla 50 kayfsen yutdi. 75 kayfsen bermasdan turib mana choq ketib yana 50 kayfsen yutib ketdi o'miza bolla. Balansda 15 millionga oshirganlik 8 million bilan boshlab 5 million foyda bormi? Bor, gap bo'lishi mumkin emas bo'ldi. Normali, juda ham ajoyib. Ketdik 50 ming so'mdan yana ozgina bosib ko'ramiz. Может 75 kayfsen beraverar yo yana 50 kayfsen beramiz. Ko'ramiz. Oy. 75 kayfsen ana endi bolalar. Stavkani juda ham tushirolmaganimga o'zimga juda ham kattakon rahmat aytyapman hozir. Chunki stavkani o'zi 5 ming so'mga ham 10 ming so'mga tushirib qo'yganimda, mana shu yutuqni berib yuborganda pushaymon bo'lib o'tiradim bolalar. Voy, bila gap bo'lishi mumkin emas. 50 mingga 3 million 750 ming choqqilladi 75 kayfsendan bolalar. Orasi почти uzilmadi-yu bolalar. 2-3 marta bosdim. 50 kayfsen bergandan keyin 2-3 marta bosdim. Men srazi berib yubordi 75 kayfsendan. Bolalar aytdim, video boshida aytdim, omad kelsa hech gap emas bu kristallar dedimmi? Dedim bolalar. Kristal debman bolalar Indian pokerda. Omad kelsa hech gap emas bolalar, bu beraveradi. 2 marta 50 kayfsen, 1 marta 75 kayfsen. 7 daqiqa ichida. Oy. Choqqillab ketdi-yu, boru. Gap yo'q. Bolalar, o'ralaringizda stavka va kuponga qiziqadiganlar uchun bizning Telegram kanalimiz bor. Telegram kanal silkasini video kommentariyasiga qoldiraman. O'tib albatta obuna bo'lib qo'yinglar. Telegram kanalimizda har kuni kuponlar, stavkalar, lifetime kuponlar tashlab boriladi. Barchasi 100% bepul. O'zlaringiz yoqqan stavka bilanmi, kupon bilanmi tikib balanslaringizni maksimal darajada oshirasizlar bo'ladi. Undan boshqa bolalar Telegram kanalimizda har oy 2 yoki 3 marta rozыгрышlar ham bo'ladi. O'sha rozыгрышlarga qatnashman. Pul to'sizlar bo'ladi bolalar. Xullas Telegram kanal silkasini video kommentariyasiga qoldiraman. O'tib albatta obuna bo'lib qo'yinglar bolalar. Gap yo'q, gap bo'lish mumkin emas bolalar. 45 mingni yarmi qancha bo'ladi? 22500 bo'ladimi? Davayt 22500 so'mdan 20 marta bosamiz. Xullas 18 milliongacha bosib ko'ramizda, 18 milliongacha bermasa kayfsen, kattaroq kayfsen bermasa, tiping qilamiz bolalar. Gap yo'q lekin 2 marta 50 kayfsen, 1 marta 75 kayfsen. Voy. Omad kelsa mana shunaqa kelsin ekanda bolalar. Sizlarga ham nasib qilsin. Kamidan mana shunaqa yutuqlar. Videoga like bosib, kommentariy yozib, kanalga obuna bo'lganlar hammasiga mana shunaqa yutuqlar nasib qilsin bolalar. Addushi hurmatdasizlar. Xo'p, 2 ta 10. Tak, 8lar, 2 ta 2. Oxirgisi bo'lmasa, oxirgisi o'yin kayfsen. Voy, блядь. Oxirgi 22500 ga o'yin kayfsen berib yubordi. 5 kayfsen. Xo'p. Yana oxirgisi. Yana bitta. Bo'ldi bolalar, mana xullas 8 million, 18 million ko'tarib oldik 10 daqiqa ichida.
Judayam ajoyib natijalarga erishdik bolalar. Ko'rayotganlaridek judayam zo'r ajoyib natijalarga erishdik. Xullas bolalar, video mana shu joyda yakunlaymiz. Sizlarga video yoqqan bo'lsa, videoga bir donadan like, komment va kanalga podpiska bo'lish esinglardan chiqmasin. Sizlar bilan har doimgidek Kamina Lord 73 kanali bo'ldi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, charchamanglar bolalar.